Nime qo'pollik qilyapti hozir? Shotsizmi yo'qmi? Shotsizmi? Nima qo'pollik qilyapti? Voy bla, shu ham Daryo Trans xodimimi? Bu nima qilyapti? Shotsizmi yo'qmi? Shotsizmi? Shotsizmi yo'qmi? Shotsizmi? O'zi kechagina yakkabog'dagi bir zo'ravonni ko'rgan edik. Bunisi endi kim bo'ldi? Nima tarasan? Nima tarasan meni? Nimaga tarasan? Nimaga tarasan? Nimaga tarasan? Tarma, nima tarasan? Bu molga o'xshagan Daryo Trans xodimini haydovchiga itday tashlanishini ko'ring. Oddiy bir haydovchini dunyodagi eng xavfli retsidivist jinoyatchini ushlaganday qilib, uni yo'lovchilari bilan izg'ilab tashladi ya. Xudo'rsin bu qarindoshlar bizga. Xudo'rsinmi? Xudo'rsin turursinmi? Ey, oyog'i yerdan uzilgan xodim, sen kimsan o'zi? Sen kimga zo'ravonlik qilyapsan? Sen haydovchiga qo'l tekkizishdan oldin o'zingning kimligingni unutdingmi? Sen xodim bo'la turib shu darajagacha borasanmi? Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Bahodir. Bugun Yakkabog'dagi navbatdagi zo'ravon Daryo Trans xodimining sharmandali videosini tomosha qilamiz.